Assalomu alaykum Uzmaster obunachilari. Mana simental g'unojimiz sotiladi. Mana toza. Mana Zavodskoy Tuqol fermadan chiqqan. Mana stakan oyoq. Mana ko'rishlari mumkin. 6 oylik g'unojinimiz sotiladi. Hamma perifkalari qilingan. Yeb-ichishi joyida, sog'lig'i joyida. Karobkalari kelgan. Sotishdan maqsad sharoit yo'q. Shuning uchun sotilyapti. O'zimiz sigir qilamiz deb olganmiz. Onasi 30 litr sut bergan. Mana 6 oylik g'unojimiz. Bo'ylari 1.20 keladi. Mana yana bitta buqachamiz bor, gibrid. Onasi simental, otasi rossiyskiy. Buqa. Bu ham 6 oylik. Bu ham korobkalari kelgan. Mana. Bu ham sotiladi. Gibrid buqachamiz. Ikkalasi bir joyda sotiladi. Mana. Korobkalari, badanlari yaxshi. Yug'on. Golishtin emas. Yug'on bo'yindir buqacha. 6 oylik. Buni ham bo'ylari 1.15 keladi. Yeb-ichishi joyida, sog'lig'i joyida, hamma perifkalari qilingan. Shu sharoit yo'qligi uchun sotilyapti. Toza simentalimizga 11 kami bor. Kelishamiz. Tushib beramiz. Bu gibrid buqachamizga to'qqiz kami bor. Kelishamiz. Telefon qilsalaring gaplashamiz. Toza simental. Korobkalari to'qol. Onasi 30 ta sut bergan.